Moskva meriyasi 1 iyundan boshlab poytaxtda o'zini yakkalash tartibi yumshatilishining ikkinchi bosqichini e'lon qildi. Poytaxtning o'zida nooziq-ovqat savdosi va xizmat ko'rsatish sohalaridagi 200 mingdan ziyod kishilar ishga qaytishi kutilmoqda. Xo'sh, kimlar ishga qaytishi mumkin? Rossiya migrantlar uchun karantin paytida yon bosayaptimi? Yozning ilk oyi muhojirlar muammolarining yakuni bo'ladimi? Shu mavzularda Moskva shahrida faoliyat yurituvchi yurist Azamat Hayitov bilan suhbatlashdik. Hozirda migrantlarning asosiy joyi bozorlar. O'sha bozorlar qaytsa, ya'ni shu buyum bozorlar, ya'ni Targ'ov Center Moskva, Sadovod va shunga o'xshash bozorlar qaytsa, agar u yerda o'sha distansiyani saqlab yurdi, bilishni kontakt bo'lmaydi, shuning uchun shu joylarni agar ruxsat bersa, ko'p odamlar ya'ni ish bilan ta'minlanadi. Shu bilan birgalikda mana Masterskoy deyapti, ya'ni ustaxonalarda ham bizni bolalar ishlaydi. Ximchistkalarda ham ko'p vatandoshlar ishlaydi. Shunaqa kontakti kam bo'lgan joylarda ishlaydigan vatandoshlarimiz ichiga qaytadi. Vohima qiladigan etapdan biz o'tdik asta-sekinlik bilan. O'zi hamma mashinani yig'ib granitsiga borib, bu yerda uxlashga o'zi hojat qolmayapti-da asta-sekinlikda. Bozorlar qaytsa, mana shu kichik-kichik mana shu zonalar ishlaydigan zonalar qaytsa, agar ancha odamlar ishiga qaytadi, pul ishlaydi. Qachabi, masalan, bitta uyda 2-3 ta odam ishiga qaytsa, agar qolgan masalan 4-5 tasini ta'minlab turadi, ro'zg'or bilan, produkt bilan, kvartplata bilan ta'minlab turadi. Hozir masalan, birinchi etapga 1-2 insonlar qaytgan bo'lsa, hozir mana shu ikkinchi etapga ko'p vatandoshlar ishiga qaytadi. Bu yerda o'zi faqat qolyapti obshepit, ya'ni kafe, restoranlar, shunga o'xshash narsalar qolyapti. O'shalar biroz sabr qilsa, ungacha masalan sabr qilmasdan dastavka, shu stroyka yoki masalan bozorlarda masalan ishlab tursa bo'ladi. No, vohima qiladigan holat orqada qolib ketdi. Oldinda asta-asta hamma o'rniga tushib ketadi. Xudo xolasa yetmay tursak yaxshi bo'ladi. Putin qaroriga ko'ra migrantlarning patent to'lovlari vaqtinchalik to'xtatilib, hujjatlari 15 iyunga qadar avtomatik ravishda uzaytirilgandi. Bu masala qanday davom etishi mumkin? Endi o'zi yaqinda kechadan oldin kunlari o'sha prezident federatsiyasi migrantov Rossiya shunaqa internetda nima e'lon berdiki, hamma o'sha oldingidek video qilsinki, hali ko'p odam ishiga qaytgan emas, yana shuni uchoqga tushirsin. Ya'ni leta bez patenta degan yaxshi aksiya bo'ldi bu. Bunga vatandoshlarimizga iltimos qilamizki, ishtirok qilishsin. Qancha ishtirok qilsa shuncha effekt beradi deb umid qilamiz. Shu yangiliklar manzarasida yana bir xabar ko'rinyapti Rossiya matbuotida. Nalegal migrantlar uchun migratsion amnistiya berilishi. Bu ma'lumotlarda asos bormi? Migratsion amnistiya berilishi hozirgi masalan 274-chi ukaz prezidenti faqat ishlayapti. Faqat mana sudlarda, apellyatsion instansiyalarda ishlayapti. Pokrayniymeri Mosgorsudda ishlayapti bu narsa. Ya'ni deport bo'lganlar, zakret bo'lganlarni Moskva sudlari shtraflarni qoldirib, agar sostav prav narushenie bo'lsa, agar umuman sostav bo'lmasa, tamoman bekor qilyapti. Ozgina huquqbuzarlik sodir qilgan bo'lsa, ozgina. Shu shtrafni o'zini qilyapti-da, vidvoreniye qilmayapti. Bu qonun Moskvada ishlayapti. Bu qonunni o'zi, bu ukazni o'zi bir amnistiya degan, ya'ni 3 oy mobaynida deportatsiya bo'lganlar yoki ukazdan oldin ham deportatsiya bo'lganlar shu karantin davrida sud ko'rib chiqish vaqti kelsa, agar o'sha ukaz asosida bekor qilyapti qarorlarni ko'pini. Bu ham ozgina amnistiya desam bo'ladi. Lekin masu zapret bo'lganlarga amnistiya e'lon qilsa, agar yaxshi bo'lardi. Ya'ni chunki zapret bo'lganlar chiqib ketish kerak, chiqib keta olmaydi hali beri. Ularga o'zi masalan amnistiya e'lon qilsa, agar ular ham masalan granitsiyaga bormasdan zapreti bazadan o'tkazib bo'lgandan keyin registratsiya qilardi, patentini olardi, darshi ishlardi. Hozirgi ukaz prezidenti faqat deportatsiya bo'lganlarga ishlayapti, lekin zapret bo'lganlarga emas.
Facebookda sizni kuzatib boraman. Sudlarda yutib chiqish hollari ko'payayotgandek. Karantin paytida sudlar muhojirlarga yon bosyaptimi? Ko'pincha regionlardan ham zavisida Moskva endi любой qaror, ukaz chiqqanda birinchilardan-da amal qilish joy, amal qiladigan region bu Moskva hisoblanadi. Bu qaror chiqadimi, postanovleniye pravitelstva chiqadimi, bu Moskvadagi sudlarda hammasi уже xabardor bo'ladi. Ya'ni biz kelishimiz bilan biz xabardor, ular ham xabardor. Har ikkala tomon xabardor. Sud protsess qisqacha o'tib ketadi, hamma bir-birini tushunadi. Asbobi bu yerda masalan ko'p gapirish, zashta qilish kerak emas. Asos bor, ukaz prezidentda bor. Lekin mana bu regionlarda bir oz og'ir. Ular o'sha prezident ukazidan oldin deportatsiya bo'lganlarni inobatga olmayapti, bu ukazdan oldin deyapti. Lekin Mos Gorsud hammasini o'tgan yildagi zapretlarni ham, deportlarni ham mana shu pandemiya vaqtida to'g'ri kelgan bo'lsa protsess hammasini bir boshdan atlanib bekor qilyapti.